juda katta xato qiladi. Davlat bilan ichki ishlar bilan tortishgan odam juda katta xato qiladi. Agar mahallangizda bitta paqqet o'qovoz chiqsa, hamma uyga kirib ketadi. Mamma degan giroylar ham hammang podvalga kirib, iloji undan ham chuqurroq kirib yotib oladi. Erkaklar ham, ayollar kim mayli, erkaklar. Lekin baribir ichki ishlar xodimlari beradi-da. Yusuf kameraga olib turibdi, sohib aytayapti, "Davay kameraga qarab turib, soliqni boshlig'i meni hozir mana shu yerda majburlab olib turib, urib, men bilan jinsiy munosabatda bo'ldi" deb aytib berasan. Meni tepamda 4 ta ichki ishlar xodimi turibdi. Men aytayapman, "Iltimos, tezga qarab turaylik, bo'lmasa kiyimimni kiyib olay, men ayol kishiman" deyapman. Haligilar aytayapti, "Yo'q, bu yerda shart sen qo'ymaysan, kiyin davay" deyapti. 4 ta erkak menga qarab turdi, men ularni ko'zini o'ngida kiyindim. Sohib oshqozon qismimga tepdi, men где-то 15-20 sekund nafas ololmay qoldim. Shunday vahshiy manzaraki, ichki ishlar xodimidan kaltaga 1 metr joyga uchib tushgan holatimda Tohir sudrab olib kelyapti sochimni. Kameraga qaratyapti, "Pauza qil" deydi. Pauza qilgan joyda Sohib uradi. Sohib urgan joyda Tohir ko'tarib beradi sochimdan tortib, kameraga to'g'rilab beradi. "Bo'l, biz aytgan gapni gapir." "Yo'q, gapirmayman" dedi. Xullas, ular maqsadiga erishmagandan keyin turmush o'rtog'imni chaqirish bilan tahdid qildi. O'zbekistonda bunaqangi voqea bo'lishiga ishonmagan bo'lardim. Chunki o'sha organda xodimlari siz bilan meni tinchligimni saqlab deydigan odamlarni o'zi bu darajada pastkashlikka borishiga to'g'risida ishonmaysiz.